Aynakdiki A. Bu harfning talaffuz qilinishi mundaq. A. Endi bu harfni o'z ichiga olgan misollarni ko'rib o'tamiz. A'ning ayrim shakli. Misol: atlas. A'ning ayrim shakli. Misol: daftar. A'ning oyog'idan olingan shakli. Misol: palay. A'ning oyog'idan olingan shakli. Misol: mash'al. Tuanda biz rasmga birlashtirib, yuqorida o'rganib o'tgan harfning to'g'ri yozilish tartibini mashq qilib o'tamiz. Atlas. A harfining ayrim shaklining yozilish tartibi. Daftar. A harfining ayrim shaklining yozilish tartibi. Palay. A harfining oyog'idan olinib keladigan shaklning yozilish tartibi. Mash'al. A harfining oyog'idan olinib keladigan shaklning yozilish tartibi. Kichik do'stlar, tuandagi so'zlarni menga aytib o'qinglar. Ni, a, na, ti, a, ta, ata, a, na, ana, a, ta, ata. Elga keraklik avlod bo'lamiz. Mehrini to'kib, berib ko'p bilim. Savatliq qildi bizni muallim. Elga keraklik avlod bo'lamiz. Tirishib a'la o'qib har doim.